tabiatning erka fasli. Tabiatni yashnatib yashartirguvchi ko'klamning nafasi ko'ngilni xushnud etadi. Bu go'zal olam bugun Navro'ziy qo'shiqlar og'ushida. Bu qo'shiqlarning ohanglaridagi sirli tuyg'ular ifodasi ko'zimizga dunyoni yanada go'zalroq, yanada tozaroq ko'rsatadi. Bahoriy tiniqlik ilashadi dillarga. Bu oqshom sevimli san'atkorlaringiz yana sizlar bilan birga bo'ladilar. Yana ko'ngillaringiz qo'shiq sururidan zavqqa to'ladi degan umidda ko'rsatuvimizni boshlaymiz azizlar. Marhamat, tinglab tomosha qiling. Yaxshi san'atni yaxshi ko'rgan odam hayotda yovuzlik qilmaydi o'zi. Bu faqat san'atni, adabiyotni yaxshi ko'rgan odamning qalbida faqat ezgulik bir insonlarga yaxshilik qilish. Yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi, ham qaytadi. Yomonga qilsang yaxshilik na aytadi, na qaytadi. Yaxshiga qilsan yaxshilik ham aytadi, ham qaytadi. Yomonga qilsan yaxshilik na aytadi, na qaytadi. Yaxshi bilan etsang parvoz, ko'ngilni etsang bahor yoz. Yaxshi bilan etsang parvoz, ko'ngilni etsang bahor yoz. Yaxshi kunda aylasang soz, ham aytadi, ham qaytadi. Yaxshi kunda aylasang soz, ham aytadi, ham qaytadi. Bugungi suhbatimizni sizni go'zallik haqidagi, xususan o'sha musiqadagi, qo'shiqdagi go'zallik haqidagi mulohazalaringiz bilan boshlasak degandim. Juda yaxshi. Go'zallik dunyodagi eng bir oliy xislatlardan biri. Dunyoni menimcha saqlab qoladigan narsa ham go'zallik. Go'zallik qo'shiqchiga juda ham katta ilhom keltiradi. Bir mana go'zal bir bog'da siz bilan suhbat qilib o'tiribmiz. Go'zal bir poytaxtimizda, go'zal vatanimizda bir 10 yillik to'yi oldidan bir shunaqa bir suhbatlashib o'tiribmiz. Yaratganda o'zi insonni go'zal qilib yaratadi. Har bir insonda o'ziga yarasha bir go'zalligi bor. Insonni qalbi go'zal bo'lish kerak. Insonda mehnati go'zal bo'lish kerak. Endi qo'shiq, musiqaning go'zalligiga kelsak, bizning qo'shiqlarimiz juda ham bir o'zi har bir musiqa asbobimizning o'zi bir go'zal, bir yaratilgan. Ayniqsa endi bizdan oldingi buyuk hofizlarimizni ijro etgan qo'shiqlari bir go'zal qilib o'rniga qo'yib ijro qilingan. Ularda endi biz hozirgi yosh san'atkorlar go'zal qilib ijro qilishga harakat qilishimiz kerak. San'at juda ham katta kuch. Bu yoshlarimizni, insonlarimizni bir tarbiyalovchi kuch. Agar yosh go'dak o'sha deylik yaxshi qo'shiqni eshitib, yaxshi musiqani eshitib o'sha deylik katta bo'lsa, jamiyat uchun albatta u foydali ishlarni qiladi. Yaxshi san'atni yaxshi ko'rgan odam hayotda yovuzlik qilmaydi o'zi. Bu faqat
san'atni, adabiyotni yaxshi ko'rgan odamning qalbida faqat ezgulik, ezgulik bir insonlarga yaxshilik qilish. Ayniqsa yaxshi qo'shiqlar o'sha matnida agar deylik o'sha masalan o'sha hofizlarimiz aytib ketgandek masalan qarang so'zlarda ey o'g'il haddingda tur otang seni sotganda ham. Hatto shunday joylari bor, boy berar bebahralar oltinni uchratganda ham yoki gavharni uchratganda ham. Bu she'rlar o'zi nasihat, o'zi tarbiya, o'zi bir katta kuch. Agar bizi farzandlarimiz, yoshlarimiz shu qo'shiqlarni eshitib, shunaqa bir milliy qo'shiqlarimizni eshitib katta bo'lsa, albatta bizi vatanimiz gullaydi, bir musiqamiz bir dunyoda deylik eng go'zal musiqalardan bo'ladi. Shundaylar bor senga lutf aylab Do'stman diye qo'lim tutarlar Shundaylar bor senga lutf aylab Do'stman diye qo'lim tutarlar Lekin har zum qadaming poylab Xato qilishingni kutarlar Xato qilishingni kutarlar Hata qilsan ularga bayram Yoqsa zahru zaqum yutarlar Hata qilsan ularga bayram Yoqsa zahru zaqum yutarlar Mayli jindek zarra bo'lsa ham Hata qilishingni kutarlar Hata qilishingni kutarlar Mayli jindek zarra bo'lsa ham Hata qilishingni kutarlar Hata qilishingni kutarlar Rahmatlik dadamiz agar mana shu hozirgi suhbatlarda agar ko'rishganda qanchalik xursand bo'lishini men uni tasavvur qila olmayman. Dadamiz shu mana Toshkentda poytaxtda shu Toshkent chet tillar institutida o'qib yurishganda shu studentlar bilan samovarda bir piyola choy ichib shunaqa bir suhbatlashib o'tirishsa endi u paytda o'sha Beshyog'ochda Muqimiy teatrida Jo'rahon aka, Ma'murjon akalar kelib bir ishdan chiqib bir piyola choy yoki bo'lmasa bir osh qilishib, yeyishib o'tirishganda endi dadamlar endi yosh deb choyniyda choy toshib borsa qaytliksan deb savol berishibdi. Shunaqamiz. Oltar odammiz. Sayyi kel o'tir, biz bilan 2 minut o'tirib olmasa deb birga o'tirib o'sha mashhur odamlarimdan bir piyola o'sha ichgan choyini bir eslab shu farzand ko'rsam albatta shu ismini shu Ma'murjon uzoq o'xshagan Ma'murjon qo'yaman. Ajab emas. Shularda bir nimasidir yo'qib qo'shiqchi bo'lsa. Men bitta narsaga bir amin bo'lib turibmiz hozir. Dunyoni aliga yaxshi gapga ham, yomon gapga ham deydi aliga farishtalar amin. Dedi. Shu o'sha niyatni ozgina bo'lsa ham shu amalga oshganidan men o'sha dadamni yaxshi niyatini amalga oshirganimdan men baxtliman xolos. Ma'murjon akaning ijodini yaxshi bilasiz. Siz ham u kishining qo'shiqlarini muxlissiz. Shu Ma'murjon uzoqni Ma'murjon To'xtasinov yuragida yozilib qolgan qo'shiqlari bor. Shulardan birini ozgina aytib bersangiz. Mayli. Juda Ma'murjon Zohidni ko'p qo'shiqlarini hirgoya qilib tarbiya olganmiz, yoshligimizda ko'p eshitganmiz. Yaxshi ko'rib, hatto shu Ey sabo degan qo'shig'ini deylik, o'sha radiomizga shu oltin xazinasiga yozirishga harakat qilganman, yozilgan qo'limizdan kelgancha. Hozir o'sha Xo'ngim degan ashulasidan bir qisqa aytib beraman.
muhabbet ben ardıdan ölsem utib ömrim eda bulgaç muhabbet ben ardıdan ölsem utib ömrim eda bulgaç Hamışlar urniga mehrig ya unga ay mazarımdan adashken it kabi furqat qayon borgum bila olmasman adashken it kabi furqat Hayon bor gün bila olmasman Kaçan bulgay ki top geyman Haber yaru diyarım den Ahtarurlar hamişe illat Yetip düştün gülüp derler Fakat ma ulgay ma hakanat Hata kılışınlık derler Hata kılışınlık derler Versene bir ömür yoldaş Sadık hamroh kabi terler Ular senga bir umr yoldaş Sadık hamroh kabi terler Kabrin üzere egzeler ham boş Hata kılışını küterler Hata kılışını küterler Kabrin üzere ekseler ham boş Hata kılışını küterler Hata kılışını küterler Kelekanın icadını hem de yakışık orası ben bilemem bunu. Bana şu insan hususunda, tabi Kelekanın icadı, kuşları. Bana şu icadını bugün yaşlarca siz tenge avlat gibi bir örnek buluyorken tamamları gibi razı tohtarı bulsaydınız. Tabi Kelekanın sanatını körüp biz közümüzü üzmeyi meşgit oturup kalardık. Bizga yuriyamiz yosh edi ko'p to'ylarda, ko'p konsertlarga kelishar edi. Keyin nasib qildiki, shu to'ylarda, konsertlarda birga-birga ular ustoz sifatida qo'shiq aytishsa biz bir shogird sifatida borib, bitta-ikkita qo'shiq aytishga nasib qilgan. Shunda ashullarni aytganda u odam yuraydan Qanaqadir qo'shiq aytganda bir ichida bir bosim bilan, bir dahshat bilan aytardiki, eshitgan agar san'atni tushunadigan odam hayajonlanmasdan iloji yo'q. Shunaqa bir keyin aytib-aytib bo'lib, "Ke, bolam endi." ikkita aytgandiradi. Shunda nasib qilgan o'shalarni ham nazaridan o'tib qo'shiq aytishga. Bu Odam juda ham bir bag'ri keng bir shogirdlarga ham dedik o'sha yaxshi shogirdlarga yaxshi agar o'sha san'atkorda nimadir bo'lsa o'sha chaqirar edi bir qo'shiqlari bor edi Yoho yoho kelasan ketasan shoshib dardim aytolmay qolaman fig'onim oshib degan qo'shiq bor edi aytdim akun ustad dedi mashq qo'shig'ingizni yaxshi ko'raman aytaveraymi sen Bolam aytaver. Aytaver deb keyin ruxsatini olganimizdan keyin aytdim ustad dedim buni radioga ham zapis beryapman beraveraymi desam
bir ol, olam, bir ol. Oşa bir, oşa bitti hoşluğunu yaxş görüp eytemem. Belki ustazdı her dersi demez elbette. Lekin cephes rağda, bu seyem yaxş görüp eytgenmen şu hoşluğunu.